أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد biz bugun darsimizninki G'aribul Qur'onil Karim degan temasiga keldik. Bu muamda ilgirki darslarga o'xshashla ulumul Qur'onning ichidagi mustaqil bir fan. Ammo bizning kitobimizda sizlarga qisqacha shu fanning umumiy ahvollaridan bizni xabardor qiladigan bir ma'lumot sifatida bir tema keltirildi. Oldi bilan avtor G'aribul Qur'onil Karimning ta'rifatidan boshladi. Davatudu ta'rifuhu yani G'aribul Qur'onning ta'rifati lil g'arib ma'nayan. Yani g'aribning ikki xil ma'nosi bor. Birisi lug'aviy, yana birisi nemo istilohiy. Ammo lug'at jihatdagi ma'nosiga kelsak, g'arabaning ma'nosi ba'uda ma'nosi. O'g'anda g'arb degani yiroq chat urullarni g'arb deymiz. G'arib degani agar o'rin odamga ishlatilinsa, o'z o'rnidan, o'z yurtidan yiroqlashib ketgan musofir odamni g'arib deymiz. Agar so'zga ishlatilinsa, al-ghamid min al-kalam. Ya'ni so'zning ichidagi asli ma'nosidan chatnab yiroqlashib, boshqa ma'nolarda qo'llanilgan yoki asli ma'nosidan chatlashib, ma'nosi tutqib qolgan, tushunishsiz bo'lib qolgan so'zlarni g'arib deymiz. Ya'ni bizning normal iste'molatimizda yangi so'zlar, taq so'zlar deb tushunsak bo'ladi. Ammo yangi so'zlar bilan taq so'zlarning g'aribdan sal farqi normal ma'nodagi so'zlarni yangi so'z hisoblanadi odatda biz normal til o'rgangan vaqtimizda. Ammo Qur'oni Karimdagi g'arib degani shu ma'nosi sal tutqib qolgan. Ma'nosini normallam, darmal shu tilning sohiblari bu anglab tushunmaydigan so'zlar g'arib bo'ladi. Mushu ma'nodan kalimatun g'ariba deb qo'yamiz, rajulun g'arib deb qo'yamiz. Har ikkalasi aslidagi lug'at ma'nosi bo'lgan yiroqlashish ma'nosini o'ziga olgan ma'no. Ya'ni kalimatun g'ariba desa, o'zining ma'nosidan qana qilgan chatlagan so'z degan ma'noda. Yani rajulun g'arib desa, o'zining ahlidan yiroqlashib ketgan so'z, kishi, ya'ni musofir degan ma'noda. Endi g'arib degani o'rin jihat yiroqlikni ifodalasa, so'zda tutuqlikni ifodalaydi. Ammo yiltizini surishtirib qolsa, har ikkalasida har narsaning o'z o'rnidan yiroqlashib ketganini g'aroba degan so'z bilan ifodalaydi. Undan keyin buni iste'molotda so'zga ishlatilinsa tutuq, tushuniksiz, kishiga ishlatilinsa, ya'ni odamga ishlatilinsa yiroq degan ma'noni ifodalaydi. Yoki o'ringa ishlatilinsa. Endi istilohda G'aribul Qur'on degan fan qanday fan desa, al-ilmul muxtas bi tafsiril alfaz al-ghamida fil Qur'onil Karim va tawdihi ma'aniha bima jaa fi lughatil arab va kalamihim. Ya'ni Qur'oni Karimdagi tutuq so'zlarni izohlash va shu so'zlarning ma'nolarini arab tilda va arablarning so'z jumlalarida kelgan mazmunlar bilan izohlashga xos fanni ilmu G'aribul Qur'on deymiz. Endi hammalar bilamiz, Qur'oni Karim kelgan vaqt nurg'un so'zlarni arab tilida burundan tortib ishlatib kelgan so'zlarni qo'llangan. Nurg'un so'zlarda arablar ishlatmagan yangi so'zlarni qo'llangan. Ya'ni nurg'un so'zlarda arablar ishlatib kelgan so'zlarga yangi uqum bilan, yangi tushuncha bilan qo'llangan ahvollar bor. Mushlarning ichidagi arablar normal ishlatib, Qur'onda shu paytda qo'llanib kelgan so'zlarni tushunmak qulay. Ammo arablar ishlatib o'zgacha ma'no berganini yana tushuntirish to'g'ri keladi. Arablar azaldan ishlatib ko'rmagan. Ammo Qur'on o'zi yolg'iz yangidan ishlatgan so'zlar bo'lib qolsa, bu tushunish qiyin to'xtaydi. Dal mushu xil Qur'oni Karimning taraflariga alohida ko'ngil bo'lgan, mushuni maxsus o'zining tadqiqot temasi qilgan fanni, ya'ni G'aribul Qur'on deb ataymiz. Bu fanninki temasi chiqiblam to'da bayatning bizning tushuntirishlarimizdan, ya'ni bu fanning temasi Qur'oni Karimdagi tafsirlash va izohlashga ehtiyojli so'zlar mavjud. Unda Qur'onning hamma so'zlarini izohlamaydi. Hamma kalimalarining hammani tushuntirib o'tdi. Faqat tushuntirishga ehtiyoji bor. Ma'nosi sal tutqib qolgan so'zlarlar ma'fan orqali bahs qilinadi. Bu fanning ahamiyatiga kelsak, ma'fanni bilish mufassirga zarur bo'lgan, la budda minhu degani zarur bo'lgan bir muhim ish. Unda bo'lganda va illa, unda bo'lganda mufassirning Allohning kitobiga qadam olib kelishi halol emas. Malik ibn Anas rahimahulloh deydi, Allohning kitobini arab tilini bilmay turib tafsir qilgan odam akilinsa qishimga, la utiya degani shunday odam akilinsa, men uning qilgan tafsirini o'ziga nisbatan bir jazo qilgan bo'ldim. Ya'ni bu odamning bunday tafsir qilishi xato demakchi-da. Mujohid rahimahulloh deydi, la yahillu li ahad
يؤمن بالله واليوم الآخر يتكلم في كتاب الله إذا لم يكن عالما بلغات العرب. Qandaq adam Allah ve ahiret günü işense bu adamninki Allah'ın kitabında Araplarning tilini bilmaydi so'zlashi halol emas deb mana deydi. İkrim İbn Abbas rivoyat qilib İbn Abbas deydi, agar sizlar mendan Qur'oni Karimning g'arib yot so'zlaridan so'moqchi bo'lsanglar, faltamisuhu fi shi'r. Bularni sizlar she'r adabiyatini izlanglar. Chunki she'r arablarning til to'plami, Divanul Arab degani til to'plami edi. İbn Abbas deydi, Rabbana iftah baynana va bayna qawmina bil haqq va anta khayrul fatihin degan oyatdagi fatahaning ma'nosini bilmaydim. Chunki fataha asli ochdi degan ma'noda. Lekin bu yerda Alloh bizlar qavmimizning orasida haq bilan aslo desa bir aplashmagan bo'ladi, qamlashmagan bo'ladi. Unda o'g'anda Qur'on bu so'zga qanday ma'no berdi, qanday ma'noda ishlatdi, buni o'qimaydim. Hattoki Ziyazinil Hamirininki qizninki ufatihuka, ya'ni men sizning ustingdan arz qilaman. Ya'ni hüküm talab qilma. Yoki bunda, yoki bo'lmasa men seni hukm qildirma degan manda ma'no ishlatganlar. Ha, asli Allohumma robbana iftah baynana va bayna qawmina degani bizning oramizda haq bilan hukm qilsa, bizning o'tirimizni haq bilan ayirsa degan ma'no ekanini shu vaqtda bildim deydi. Amaliyotda til xalqning ichiga cho'kkan vaqtda xalqning ig'izidan tilning lug'atlari, so'zliklari, ishlatilish uslublari xalqning ichidan ilinadigan gap. Xuddi Uyg'ur tilininki Uyg'ur xalq cho'chaklari nayt tilga boy, tilga mo'lg'andak. Ya'ni deydi, men Fatirus samawati val ardning nima ekanligini bilmaydim. Qaysi kuni o'tdi bu? Hattoki mening qishimga ishga arabi bir quduq to'g'risida davolashib gap qilib, birisi dedi, ana fatartuha deydi. Ya'ni fatartuha degani men qilgan quduq bu, men ko'lgan quduq, men paydo qilgan quduq. Asli fatara degan bir narsani yo'qdan paydo qilgan ma'no. Uni Fatirus samawati val ard degani osmon zaminni yo'qdan paydo qilish bo'lgan zot degan ma'no ekan deb shu vaqtda tushundim deydi. Yana bir odam Uzayl qabilasidan kelib dedi, Ibn Abbas unga ma fa'ala falan nima ish qilyapti deb so'rasa, mata va taraka arba'ata min al-walad va thalathata min al-wara. Mana arablarning xalqning ichiga cho'kkanligi xalqning ig'izini anglanadigan til uslubi. O'lib ketib, 4 balini, 3 tani varani qoldirib qo'ydi. Vara normal tildan aqtasak, orqasi keyni degan ma'noda. Endi bu nima degan gap desa, 4 bala va 4 balaning orqasidan yana 3 ni degan gap. 4 balasi yetim qoldi, 3 tani nevrasi yetim qoldi degan gapda Ibn Abbas deydi, "Fabashsharnaha bi Ishaqa min wara'i Ishaq Yaqub" degan oyatga varani endi tushundimki, Ishaq va nevrasi bo'lgan Yaqub bilan xabar berdik degan gap ekan deb, vara nevrni ifodalaydi ekan degan ma'no chiqdi. Dediki, vara degan valadul valad ekan, ya'ni nevra ekan deb ma'no tushundim demakchi. Demak, til ma'lumot, til peni va uning yot so'zlarini bilish, tafsirini bilishning intayin zarur. Chunki Qur'oni Karim biz yuqorqi ilgirki darslarda deb o'tganimizdek arablarning shu vaqt so'zlashayotgan tillarini ishlatgan, til uslubini ishlatgan, tilning so'zliklarini ishlatgan. Buning so'zliklarining ichida arablar burun ishlatayotgan so'zliklarmi bor, ishlatmagan so'zliklarmi bor, ishlatayotgan bo'lsa Qur'on yangidan ma'no olgan so'zliklarmi bor, hatto arablarning ichiga cho'nqur cho'kkan o'qiladigan so'zliklarmi ham bor. Shuningga Xattabi rahimahulloh o'zining G'aribul Qur'on degan kitobida, G'aribul Hadis degan kitobida al-qawlu fima yajibu ala man talaba al-hadis min ta'allum kalam al-arab va ta'arruf mazahibiha va masarif wujuhiha deb bir bobni maxsus keltirgan bu so'zlik masalasida. Mushu bobda deydi, ishning xulosasi fima tamussu bihim ilayhi al-haja degani ularga intayin zarur bo'lgan, muhim bo'lgan urlardagi ishning xulosasi shu nimadan tunish? 3 bobni tunish. Birisi ismlarning misollarini tunish, ismlarning vazni, shakli degandek. Yana birisi fillarning qurilmalarini tunish, yana birisi i'rob taraflarini tunish deb so'zlikning amsilatul asmal degani biz hozir so'zlayotgan g'aribning misoli. Qandaq odam fa innaman qandaq odam mushu prinsiplarni puxta bilmasa, lam yuhkim hadhihi usul, u odam ma'lum bir fanni qanday qilishga o'zlashtirish, va'iyan degani o'zi saqlab o'zlashtirishga o'zlashtiruvchi bo'lishga mukammal to'liq bo'lmagan bo'ladi yoki u fanni rivoyat qilishga tahay u odam loyiq tutashmagan bo'ldi. Iniq degan vaqtda bilhari degani u odamning iniq degan vaqtimizda u odamning shu fandan buzib qo'ydig'ini, to'zaydig'ini qiladi deb ma nuqtani markazlashtirgan. Demak, yuqoridagi gaplarni boshqa fanlarda deyilgan bo'lsa-mu, lekin mushunga o'xshash gaplar misli hada yoki mislu hada mushunga o'xshash gaplar
Qur'oni Karimning yot so'zini bilishdim ham deyiladi. Chunki bu yot so'zdagi xatolik tafsiridagi xatolikqa to'g'ridan yiroqlab ketishdi. Hatto tarixda mushu tafsir sohasida eng chong deb atalgan o'lim alami mushu so'zlikda, so'zlikning qurilmasida, so'zlikning ma'nosini inchik ifodalash nuqtalida xatolashib, tafsir xato chiqib ketgan ahvollar bor. Hattoki cho'nglardan shunda. Masalan, biz mufassirlarning eng cho'nglarini hisoblagan Abul Aliya Riyahi deymiz. Bu tabiinlarga tava, ya'ni Ubay ibn Ka'bning shogirdi. Biz burun kitoblarda o'qib o'tdik tafsir sohasida. Nima mushu kishi allazina hum an salatihim sahun degan oyatdagi mazmuni haqida so'ralgan vaqtida deydi. Namozidan bexabar degan kim u desa, madam javob berib, mushu Abul Aliya u namozidan jub o'qidimi, taqmi bilmay qaytgan odam, namozni bexabar o'qigan odam deb tafsir qilibdi degan Hasan deydi. Mah ya Abul Aliya, to'xta. Laysa kadalik unda emas. Bu yerdagi maqsad qilinayotgani bexabar degani, g'ofil degani. Namozning vaqti ular o'tib ketganga qadar namoz vaqtidan g'ofil qolgan odamlar. Ikkisining ma'nosi o'xshamadi-da. Unda bo'lsa Hasan nimaga tayandi? Abul Aliya nimalarga diqqat qilmadi? Ala tara qaramamiz Alloh taolaninki en salatihim so'ziga qaramamiz. En degan arab tilida mujovazani ifodalaydi. Ya'ni o'tib ketganni ifodalaydi. Agar sen deganda qildigan bo'lsa, fi salatihim degan bo'ldi. Fi salatihim degan bo'lsa, namozning ichida g'ofil degan bo'ladi. En salatihim degan bo'lsa, namozning o'tib ketishidan g'ofil degan bo'ladi. Demak, Abul Aliya bu yerda fi va an ikki ma'noni lan tadabbur qilib bunda o'ylanmaydi, diqqat qilmaydi. Hasan bunga eskartib qo'ydi. Chunki maqsad Abul Aliya tushungandek bo'lsa, Allah ne deydi? Fi salatihim degan bo'libdi. Allah en salatihim dedimi? Enning ma'nosi mujovaza emasmi? Bu en deganligi shuni ifodalaydi, bu yerdagi maqsad vaqtdan o'tib ketish. Ya'ni namozning vaqtini o'tkazib o'tib, qazo qilib o'qish degan ma'noda deydi. Shunlashqa Ibn Qutayba va man ya'shu an zikrir rahman degan oyat haqida deb to'xtalib kelib, bu yerdagi asha, ya'shu, ya'ni ashaudan chiqqan bu so'z, ya'ni qaragan ma'nosida, unda Rahman taolaning zikridan qaragan odam deb mana tafsir qilgan vaqtda boshqa ulamolar Ibn Qutaybani xato tafsir qildi degan. Uning ma'nosi yanzuru emas, balki yu'rizu ma'nosida. Nimishqa xato qildi? Innama g'alat. Xato ketishning sababi chunki ashautu ila shay bilan ashautu an shayning o'tirigi farqni ayirmagan. Chunki pillarning ma'nosi odatda oldi qo'shimchalarning qo'shilishi bilan farqlanadi. Masalan, nazara ila, g'a qaradi. Nazara an, yuz o'rvoldi. Nazara fi, qaytadan qarab chiqdi, tafakkur qildi. Nazara li, qarab qo'ydi, holidan xabar oldi. Rag'iba fi, qiziqdi. Rag'iba an, yuz o'ridi. Shuning o'xshaganlar asha an, yuz o'ridi. Asha ila g'a qaradi degan ma'noda. Mishadagi fi bilan anning ilaning ma'nosi diqqat qilmaganlik uchun va man ya'shuni yanzuru deb tafsir qildi. Dal mushunda tafsir qilish xatolik. Endi bu aloqa inson xatolik bu tilga olgan cho'nglar hammasi tafsir sohasidagi simvol xarakterlik mufassirlar. Bularning azroq xatolashi bularning martabasiga ta'sir etmaydi. Ammo bizning demoqchi bo'lganimiz so'zlarning inchki ma'nolariga diqqat qilmaganda yuqoridagi cho'nglardan yuz bergan xatolik o'xshash xatolik yuz beradi. Cho'nglarda xatolash qayerda? Biz nada? Abu Ubayda davotida va asbaha fuadu ummu Musa farigha. Musa alayhisolamning onasining yuragi farigh bo'lib ketdi, qup-quruq bo'lib ketdi deydi. Mishadagi farigh degan gapni Abu Ubayda tafsir qilib, g'amdan quruq bo'ldiki, g'amdan xalos bo'ldi. Nimishqa bolasining g'arq bo'lib ketmaganligini bilganlik uchun. Dam faraq deb qo'ydi. Ya'ni quruq qon degan gap, ya'ni qisos yo'q, diyet yo'q qon degan gap deb mana tafsir qiliqliq. Ba'zi adabiy shu naslda aytdi, yo'q. Abu Ubayda bu yerdagi ma'noda xatolashdi. Xato tafsir qildi. Agar Musa alayhisolamning onasining qalbi shu Musa alayhisolam bo'lgan g'amdan, bearamlikdan xoli bo'lib, xushal bo'lsa, Allohning keynida, Alloh uning nimasida oldida laula an rabatna ala qalbiha, agar uning qalbini biz mustahkam bog'lab, xotirjam qilmagan bo'lsak, oshkorlab qo'ydi degan oyatni oyatning munosabati demaydi. Mana deganligi Musa alayhisolamning onasining qalbidan g'am g'usi taq ketmaglik, bearamlik taq ketmaglik. Unda olganda bu yerdagi ma'no qanday bo'ladi? Cho'qim boshqacha bo'ladi. Farq degani qup-quruq, nima qilarini bilmaydigan, gangirgan bunda holat maqsad deb boshqalar bunda tushuntirdimdi.
Chunki Musa alayhisolamning onasi kayda tubdi bihki Musa alayhisolamning Musa alayhisolam ekanligini oshkorlab qo'yg'ili tas-taslab qolgan deydi. Demak, cho'nglarning Abu Ubay degan cho'ng odam masalan bu tabiinlarning ichidagi tafsir sohasidagi İmam Zarkashi rahimahulloh deydi, ma yuqoridagi xabarlarning hammasiga baho berib, muaqqiban obzor berib degan gap hisobda. Ma g'aribul Qur'on degan bab azimul xatar nayt zo'r bab. Shunglashqa salaflarning nurg'unlari Qur'on tafsir qilishdan qo'rqqan va Qur'onda gap qilishni tashlagan. Nimishqa desa, teyilib ketib, maqsaddan chetnab ketishdan hazar aylab deydi. Garchi ular tilg'i ulamo olsunmi, dinni fuqaho olsunmi, bularning hammasi mushu fanninki nayt muhim ekanligining ifodalari hisobda. Bu fanning paydo bo'lgan va taraqqiy qilish ahvoliga qarasak, Payg'ambar alayhisolatu vasallam kishilarning til jihati eng fasihi edi. Bayon jihatda eng ro'shan edi, gap so'zi nayt aniqdi. Elchilarga ular tushunadigan mazmunlarda so'zlaydi. Ular biladigan so'zlar bilan so'zlaydi. Mana ma'mu xitobdagi Qur'onning uslubi. Chunki Payg'ambar alayhisolamning axloqi degan gap turmush odati Qur'on edi. So'zlashmi Qur'on uslubida, yashashmi Qur'on uslubida. Aysha radhiyallohu anha bayon qilgandek Rasulullohning xulq degani normal turmush odati de, mijoz odati degan gapda Rasulullohning turmush odati Qur'onga aylanib ketgan. Ya'ni Qur'on turmush odatiga aylanib ketgan edi. Sahoba radhiyallohu anhumlar arab til ahli turib va hum ahlul lisanil arabiy. Ular arab til ahli bo'lg'achqa Rasulullohning gapini biladdi. Rasulullahning ma'nosini tushunayapti. Bu yerda masal chiqmagan. Ish mushu holati davom qildi. Qachongacha desa, shaharlar fath qilinib, islom davlatining doirasi kengayib, arablar, rumlar bilan, furuslar bilan, habashlar bilan, qibtiylar bilan, barbarlar bilan, turklar bilan demakchi. Undan boshqa xalqlar bilan aralashib, zavq tuyg'ularga bulg'anmılar, zavq tuyg'ularni bulg'ab Arablarga bir qism so'zlarning ma'nosi elishib ketib, ularga bir qism ma'nolar tutqib qolganga qadar shu bular pokiz davomlashgan. Keyin musha ahvollar tufayli tabiiy tilning buzilishi aniq. Sizlar bizlarga boshqa millatlarning aralashib yashab taqliq, aralashishning natijasida tabiiy ba'zi so'zlarningki ma'nosini tutqib qilishi, o'zimizning so'zini o'zimiz ishlamaydigan, yiroq bo'lib qolishi bu tabiiy ahvol. Shunda o'g'achqa, fattajahatga shunda o'g'achqa ulamolarning bir bo'liklari Qur'on va hadisning alfozlaridan bayonga ehtiyoji borlarini tafsir qilish uchun yuzlanganda o'zining ko'ngil bilishini mishaga qaratgan. Maqsad shuningga ko'ngil bo'lgan. Endi ilm Qur'onga munosabatlik taraflari g'aribul Qur'on, hadisga munosabatlik taraflari g'aribul hadis deb atalgan. Lekin fanning atilishi ishning dastlabki vaqtlarda bir atilish emas, balki burunqi atalg'ular turaqlashmagan vaqtida g'aribul Qur'on, ma'anul Qur'on, i'robul Qur'on, majazul Qur'on degandek nomlardan atalgan. Ma'anul Qur'on degan o'sha g'aribul Qur'on bilan asosan o'xshash ma'noda desak, i'robul Qur'on shu i'rob ikki xil bo'ldi. Birisi grammatikalik i'roblarni bahs qiladigan fan, ya'ni birisi so'zlarni bahs qiladigan. Ammo majazul Qur'on degani balog'atga majaz emas, chunki balog'atga majaz emas, balki so'zlarning o'z o'rnidan ko'chma, ya'ni yiroq ma'no ishlatilish degan hukmdagi. Asli majaz degan gap so'zning o'z o'rnidan ko'chib boshqa ma'no ishlatilish degan ma'no. U balog'atga majaz emas, lekin shuning lug'at ma'nosidagi so'zlarning yot ma'nolarini qanday qiladigan, bahs qiladigan fan degan shaklda majazul Qur'on bo'ladi. Masalan, Ibn Salah deydi, men tafsir kitoblarida deydi, ma'no ahlining degan balog'at ahlininki yoki qala ahlul ma'ani degan gaplarni ko'rdim. Murad buni bilan shu Qur'oni Karimning ma'nosi haqida kitob yozuvchilar maqsad ahlul ma'anidan, masalan Imom Zujaj, Farra, Ahfash ibn Ambariga o'xshash deb. Demak, ilgari kitoblarda shu g'aribul Qur'onga munosabatlik atalg'u g'aribul Qur'on emas, ma'anul Qur'on deb atalgan. I'robul Qur'on deb atalganning misoli masalan hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam a'ribul Qur'on deb bo'lib, valtamisu g'araiba. Qur'onga i'rob degan Qur'onning ma'nolarini oshkorlanglar, ochiqlashtiring degan gapdir. Chunki biz oldingi soatlik darsda o'tdik, i'rob degan gap oshkorlash degan ma'noda. Imom Suyuti deydi, Qur'onga i'rob berishdan maqsad Qur'onning alfozlarining ma'nolarini bilish. Qanday turib yodiki i'rob, haliqi grammatik ishlarning qashdagi istiloh ko'ngan i'rob u emas. Grammatikdagi i'rob emas deb i'robni lug'at qopirdi. Majazul Qur'on desimi, majazul maqsad balog'at ulamolarning qashki majaz emas. Faqatla maqsad Qur'onning alfozlarining ma'nosi. Shuningcha Abu Ubayd o'zininki Majazul Qur'on degan kitobida shu Abu Ubaydning oyatlarini tafsir qilgan tafsirida majazuhu kaza, tafsiruhu kaza, ma'nahu kaza, g'aribuhu kaza, taqdiruhu kaza, ta'wiluhu kaza degan so'zlarni ishlatadi. Nim deb desa, ularning ma'nosining hammasi bir yoki takat yaqin keladi.
hammasi bir gap. Ya'ni Qur'onning ma'nosini ko'rsatadi. Buni deganlikning ma'nosi majaz degan so'z kimning nazarida? Abu Ubaydning nazarida Qur'on o'zining ifodalarida mangadigan yo'ldan iborat. Ma'na amaliyotda shu holning tabiati bilan balog'at ulamolari majaz deganga belgilagan ma'nodan sal kengroq keyincha. Balog'atdagi majaz sal taroqlardagi, ammo so'z degan ma'noga olsak bu texnik keng bo'ladi. Endi mushu sohada tunji kitob yozgan odam haqida ixtiloflandi. Kim u desa, deyilindiki Ibn Abbas Nafi ibn Azraqning savollariga bergan javobi bu sohadagi tunji asar hisoblanadi. Bu taxminan 189 dona savol. Buni Imom Suyuti o'zining Itqon degan kitobiga qana qilgan kirgizgan. Bammana degan gap o'ziga olgan. Bu bir fikir. İkinci fikri deyilindi Abban ibn Taghlib al-Bakri o'zininki G'aribul Qur'onning kitobini tunjulab yozgan. Hijriya 141-yilda deydi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuning birinchi deyilsa, o undan ilgari bo'ldi hamda. Abu Ubayda Ma'mar al-Musanna ma'u eng burun deyildi 210-yili o'zininki Majazul Qur'on kitobi. Har holda ish qilib 3 xil fikr, mushu sohadagi ba fikr. Kim burun yozgansa 3 o'ylanning birisi. Ammo 3 o'ylandan sirti emas. Har holda mushu 3 o'ylan tunji kitob yozganlar hisoblanadi. Endi bu sohadagi yozilgan asarlar tartib jihatdan ikkiga bo'linadi. Chunki bu so'zlik masalasi so'g'a chiqqan. Birinchi qismi bu kitobdagi alfozlarning tartibi, surning tartibi. Avval sur Fatiha, Baqara, Al-Imron, Nisa degandek sur Fatihani tatib nasx berib to'xtaydi. Qur'onning tartibiga bo'ysunadi. Surning ismini tilga oladi, undan keyin shu surning so'zlaridan yot so'zlarni tilga oladi. Bu sohada yozilgan asarlarning birisi Abi Ubaydaninki Majazul Qur'on, İbn Qutaybaninki Tafsir G'aribul Qur'on, Zujajninki Ma'anil Qur'on. İkinci xil asarlar, ikinci qism asarlar. Bu asarlarni elif ba harfi bo'yicha tartiblagan. Alif, ba, ta, sa, jim, ha deb oxirisi yo bilan. Ana Qur'onning suri bo'yicha emas. Butun Qur'onning so'zlarining o'zidagi alif bilan boshlangan bir, ba, ta, sa, jim manda mangan. Masalan, G'aribul Qur'on Sijistonininki Mufradat G'aribul Qur'on degan kitob, Asfahanininki Tuhfatul Arib degan kitob, Abi Hayyaniki bo'libmi, Qur'onni tafsirini boshdan ko'rayotgan vaqtida birinchi xil kitoblar maskaladi. Umumiy izlagan vaqtda men ikkinchi xil kitoblar, lug'at izlagan o'xshashlarni izlab topsam mavsul qulayroq. Endi G'aribul Qur'on to'g'risida yozilgan muhim asarlar, bu fan sohasida yozilgan asarlar intayin ko'p bo'lib, Imom Suyuti deydi, nurg'un son-sanoqsiz kishilar bu fanni mustaqil asar qilib yozgan deyshidi. Shu kitoblarning qatoridan Nafi ibn Azraqninki Masaillardan Ibn Abbasning so'rgan savollari va bergan javoblari. Buni doktor Aysha Abdurrahman tahqiqlab, tadqiq qilib qaytadan ratlab chiqqan. Bu masalalar 189 masalaga yetgan. Ikkinchisi Abi Ubaydaninki Majazul Qur'on. Buni Doktor Muhammad Fuad sizga 2 mujallatda to'plab tahqiqlab chiqqan. Uchinchisi Ma'anil Qur'on. Ahfashninki. To'rtinchisi Tafsir G'aribul Qur'on. Beshinchisi Ma'anil Qur'on va i'robuhu. Oltinchisi G'aribul Qur'on. Yettinchisi Al-Umda fi G'aribul Qur'on. Hammasini Abdurrakaynida bor. Sakkizinchisi Al-Mufradat fi G'aribul Qur'on. To'qqizinchisi Al-Arib bima fil Qur'on min al-Gharib. 10-si Tuhfatul Arib fi Tafsir al-Gharib. 11-si Mu'jam al-Fazil Qur'onul Karim, 12-si Kalimatul Qur'on, Tafsir va Bayon nomli qatorli kitoblar, bu sohadagi dangli kitoblar, o'nda bor kitoblarmi bor, ammo o'zimizga muvofiq shaklda o'zimizning tartibi, andagi o'zimizning mijoz, tafakkurimizga muvofiq shaklda tanlab foydalansak bo'ladi. Imom Suyuti deydi, bu fanni son-sanoqsiz kishilar mustaqil asar qilib yozgan bo'lib, bularning ichidan Abu Ubayda, Abu Umar az-Zahid, Ibn Durayd qatorliqlar bor. Bu kitoblarning eng mashhuri Azizining kitobi. Buni yozishda 15 yil vaqt sarf qilgan deydi. Aqama fi ta'lifihi degani buni yozishda 15 yil vaqt sarf qilgan. Va bu kitoblarning eng yaxshisi Raghibul Asfahaniniki Al-Mufradat degan kitobi. Shuning bilan bugungi darsning temasi G'aribul Qur'on. Musha bilan oxirlashdi. Va oxiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin.